Demek hafta günü payşamba 2022 yılının 25. Ağustos günü Xorovlat Romitan tuman Xorovon mol bozoridan video rolik tayyorlaymiz. YouTube'da like bosib qo'llab qo'llab turasizlar. Qanchada aytamiz bularni? Demak 7 million so'mdan narx aytilayotgan bu qachalarimiz akamizga 3ta. Uchalasi ham yoshroq, o'sha taxminan 8 oylik, 7 oylik atrofidagi bu qachalar. Bozor qanchadan so'radi bularni? 6 danmi? 6 million so'mdan bozor narx bergan. Demak akamizga 3ta, uchalasi ham e'tibordan zo'rroq, ona ustiga tuygan variant bu qachalarimizdan. Demak 6 million so'mdan bozor narx bergan ularga. Bu yasti 1.3, 1.4 atrofiga chiqib qoladigan bu qachalarimiz. Bormi telefon nomer akam? 99lik 351 71 07 telefon qilaverasiz akamizga. Demak narxlari kelishtirib beriladi. Uchalasi ham e'tibordan zo'rroq bu qachalarimiz. Bularni qanchadan aytamiz bobo? Demak 6.5 million so'mdan narx aytilayotgan bu qachalarimiz bular. Bulardan hozirgilarga qarang, anchagina yirikroq, ushbu o'qishga tayyor desak ham bo'ladi bu qalarimiz. 3ta bor bu akamizga ham. Qanchadan bozor baho berdi bobo? 5.5dan. Demak 5.5 million so'mdan bozor narx bergan. Berilmagan bu qachalarimiz. Xo'sh, e'tibordani o'rtacha bu qachalarimiz. Mana. Bu yasti 1.8 atrofiga to'rtadi bular. Mana bu qachalarimiz umumiy ko'rinishi. Bobo telefon nomeri yo'q baribir. Bozoringizni bersin. Xo'jayin qancha aytamiz buni? Qancha aytib degan? 7.5. Demak 7.5 million so'm narx aytilayotgan qachalarimizdan. Bu yasti 1.20 atrofiga chiqib qoladi. 7.5 million so'm narx aytilayotgan mana bu qachamiz. Yoshroq bu qachalarimizdan bu ham. Qancha so'rayaptilar? 6 million 800 ming so'm. Demak 6 million 800 ming so'mga berilmagan bu qachamiz. Orqalari chor so'm. Mana ko'rinishi. Qanchadan chiqdi? 7 milliondan. 7 million so'mdan demak baraka bo'lgan bu qachalarimiz ketdi mana. 3ta. Uchalasi ham 7 million so'mdan baraka bo'ldi bular. Xo'sh, demak kiyimlarga o'tib ketaveramiz xudo xolasa. Qanchadan bo'ldi bular? Hormang. 14.5 ikkalasi. Demak 14.5 million so'm narx aytilyapti mana ikkita bu qachamiz. Bu yasti 1.8 1.20 atrofiga chiqib qoladigan qalarimiz ham. Yoshroq. Bozor qancha so'radi? 13 million so'm demak bozor narxi. Hozir bu yerga qo'ysam sal quyosh bo'ladi mana uchun. 13 million so'm bozor narxi bergan, demak berilmagan bu qachalarimiz ikkalasi ham. Bu qachalarimiz umumiy ko'rinishi yosh bu qachalarimizdan bular ikkalasi. Xo'sh, taxminan 2 oyladan keyin o'sha yemga olsa bo'ladi bularni. Bormi telefon nomer? 93lik 474 5352 telefon qilasizlar akamizga. Demak narxlari kelishtiriladi. Bu yoq tomondan bitta ko'rsatay mana. Mana bu qachalarimiz ko'rinishi. Xo'sh, demak keyingilari Galshteyn paroda bu qalarga qiziquvchi akalarimizga, demak shohdor varianti ham bor, kichkina shohchaligi ham bor. Bular Galshteyn paroda bu qalarimiz. Bu yasti 40 atrofiga boradigan yosh bu qalarimiz bular. Taxminan 1 yoshlarga yetib yetmagan, shundaymi? Shunday. 1 yoshlarga yetib yetmagan. Bozor qanchadan biz 13dan dedingizmi? 13dan. 13dan. Bozor qanchadan narx berdi bularga? Bozor 35 million. 35 million. Demak uchalasiga, demak bozor 35 million so'm narx bergan. Bular gigant bo'ladi, tonna bo'lsa-da, xudo xolasa bular. Oladigan odam anchagina ko'proq boqadi, lekin anchagina tez foydalansa bo'ladi bulardan. Bormi telefon nomerimiz aka? Bor. Ayting. 91lik. 979. 69. 99 telefon qilasizlar, demak narxlari kelishtiriladi. Mana bu qalarimiz umumiy ko'rinishi anchagina yirik qalarimiz, uchalasini ham bo'yi bosti bir xil desak ham bo'ladi. Sal 1 sm 2 sm atrofida farq bor qalarimiz. Xo'sh, demak keyingilarga o'tib ketaveramiz. Qancha ekan? 13 million. Demak keyingisi 13 million so'mdan aytilayotgan bu qalarimizdan bo'yi bosti 1.28, 1.30 atrofiga, 1.30 dan ham sal oshadi desak ham bo'ladi bu qalar. Qancha so'radilar? Balandi. 1.5 1.5 1.1gacha bozor narx bergan, demak berilmagan buqalarimizdan. Bormi telefon nomer? Bor. Xo'sh, bu qiladigan buqalarimizdan demak. Olasizlar sizga yemga tayyor variant. Ayting nomerini. 99. Mana shu qo'yibdi-da. 99lik. 350. 350. 08 yebichiga garantiya berasiz. Demak telefon qilaverasiz akamizga, narxlari kelishtiriladi. Buqamiz umumiy ko'rinishi. Bularni qanchadan aytamiz tog'a? 10 million so'mdan narx aytilayotgan buqalarimiz. Bu yasti 1.25, 1.27 atrofiga chiqib qoladi buqalarimiz. 10 million so'mdan narx aytilyapti. Bozorimizga, demak buqalar bugun anchagina serob, shu mayda buqalar tomonga kirib ham bo'lmadi, olib ham syomka ham qil bo'lmadi. Bozor qanchadan so'radi? 1.9lik, 2 shoxlik.
Xo'sh, shohlikka 9 million so'm, to'qoliga demak 9 million 200 ming so'm bozor narxiga. Farqi ozgina bu semizroq, e'tibordan yaxshiroq buni. Bormi telefon nomerimiz to'g'ri? Sizda bormi? Sizda bormi necha marta? Hoy, necha marta olgan bo'lsak, har safar buni ichiga qo'yib ketadi-da. Ayting nomer. 91lik. 245 72 77. Telefon qilasizlar, demak narxlari kelishtiriladi. Mana bu qalarimiz umumiy ko'rinishi. Bo'y basti 125 atrofiga chiqib qoladigan bu qalarimiz. Keyingisiga o'tamiz. Buni qancha aytamiz? Xo'roz. 10.5 million so'm. E'tibordan zo'rroq. 10.5 million so'm narx aytiladi. Mana orqalardan ko'rinishib qoldi. 10.5 million so'm narx aytiladi. Bozor qancha so'radi? 9.5 ga bermadingiz. Demak 9.5 million so'm bozor narx bergan. Bu xo'sh, e'tibordan zo'rroq bu qalarimiz, demak sal pal yem berilsa tez uj tayyor bo'ladi bu qam. 9.5 million so'm demak berilmagan. Bu yosti 1.20 dan sal oshadi buni. Mana umumiy ko'rinish bu qachamiz. Yosh bu qachalarimizdan taxminan 1 yoshar, 2 oylik, 1 yoshar, 3 oylik atrofidagi bu qalarimizdan. Bormi telefon nomer? 91lik. 924 86 98 telefon qilaverasizlar, demak narxlari kelishtiriladi. Mana bu qachamiz orqada. Qancha ekan bu? 20 million so'm narxatlayotgan. Galstenmi? Galstenmi? Demak Galsten parodov qalarimizdan. Bu yosti biru 40 dan o'shadi bu. 1.40 dan o'shadi. Kash qaytarib turib sog'lom bu qalarimizdan. Bozor qancha so'radi? 15 million so'm bozor narx bergan. Xo'sh, bu qamiz yoshga keladigan bo'lsak, taxminan 2 yosh atrofidagi bu qalarimizdan. 2 yoshga borganmi? 2 yosh atrofidagi bu qalarimizdan. Bormi telefon nomer? 94lik. 126. 125. Aha. 06. 99 telefon qilasizlar, demak narxlari kelishtiriladi. Mana bu qamiz umumiy ko'rinishi. Xo'sh, yirikroq bu qalarimizdan. Xo'sh, sal ko'proq bo'qasizlar bu qamiz, ushbu sal ko'proqga taq bo'ladi. Bu qancha ekan bu? 10 million so'm narxatlayotgan bu qalarimizdan. 10 million so'm narxatlayotgan. Bu yosti 1.20, 2, 1.23 atrofiga chiqib qoladi. Yemga tayyor, anchagina yemlangan bu qalarimizdan. Qancha so'rayaptilar? 9 millionga berilmadi. Demak 9 million so'mga berilmagan bu qalarimiz. Mana bu qalardan. Demak 9 million so'mga berilmagan, ozgina qo'shimcha beriladi bu qalamiz. E'tibordani yaxshiroq bu qalarimizdan. Anchagina yemlangan bu. Xo'sh, demak keyingilarga o'tib ketaveramiz. Mol bozorimizga, demak bu qala anchagina serob, mana bu qalaga e'tibor qilinglar. Yirik-yirik bu qaladan har xil varianti bor deydi. Ana endi. Sotildimi? Siz emasmi? Qancha aytibsiz? Qaysi kishi bilan? Bu kishi bilanmi? Qancha ekan narxi? Demak, 17 million so'm narx aytilayotgan bu bozorimiz gigant uqalaridan. Yirikroq varianti. Bu yosti 1.20 dan sal oshadi, 1.28, 1.25 atrofiga. Mana shu akamizga tegishli. Mana shu akamizga tegishli. Nashtasi sizdan hammasimi? Bo'sh yoqacha. Akamizga, demak, bu qalar ancha serov. Xo'roz. Uqalarimiz anchagina serov akamizga, demak, xohlagan vaqtlaringiz telefon qilasizlar bu akamiz. Nashta buqa kerak bo'lsa, shu akamizdan to'g'ri. 93lik. 451 82 77. Nachi? 451 82 77. 451 82 77. Любой vaqt akamizga telefon qilinglar, demak hamma vaqt buqa bo'ladi bu akamizga. Mana buqalarimiz ko'rinishiga e'tibor qilinglar, har xil varianti bor. Boqishga tayyori ham bor, boqilgani ham bor. Mana u yoq tomonga ham bor mana. Telefon qilaverasizlar akamizga, demak. Aka bozorlaringizni bersin. Mayli aka. Sog' bo'linglar. Xo'sh, buqalarimiz semiz buqalarimiz akamizga, demak anchagina serob. Demak, keyingi buqalarimizdan davom ettiraveramiz. Bu yosti 1.26, 1.27 atrofiga chiqib qoladigan buqalarimizdan. Anchagina e'tibordani yaxshiroq, bular yemlangan buqalarimiz. Dalshi yemlasa bo'ladi buqalarimiz, demak. Hozir bularni narx navosi bilan mana orqalariga e'tibor qilinglar. 4 so'm buqalarimiz xuddi mana shunday bo'ladi. Orqalari anchagina kengroq. Qanchadan aytamiz to'g'ri bularni? Mana 25 dan. Assalomu alaykum. Sog' yaxshimisiz? Kecha keldingiz bu joyga u manga. Bo'lganingiz. Sotin dedim. Telefon bo'ldi, demak. Ha. Telefon bo'ldi, opti xudo xolasa. Xo'sh, qanchadan aytdingiz? 16dan deyamiz buni. 16dan. Bozor qanchadan so'radi bularni? Bozor 15dan so'rayapti, yana kelishtirib beraman. Qaraja, 15 ga beraman deka. 15 bo'lsa beriladi. Jiboy bo'lsa o'lchandimi yo'qmi to'g'ri? Yo'q, o'lchanmagan. O'lchanmagan. Demak 15 million so'mdan beriladigan buqalarimiz. Kelishtirib beramiz. Telefon nomerini ayting.
91'lik. 91'lik. 443. Aha. 83-76. Telefon qilasizlar, demak mana shu raqamlarga kimga boqilgan, tayyor buqalardan yemlangan, o'sh xohlovchi olib so'yadi, xohlovchi demak olib darishib boqsa bo'ladi. Mana buqalarimiz orqa tomondan ko'r. 3 ta akamiz, uchalasi ham tayyor buqalarimiz ana. Burda kelmadi. Shved qancha bo'libdi? Qani, mazavdo kelishraf? Shved qancha bo'libdi, shved? Egasi yo'qmi? Xo'sh, mana shved borodi buqalarimiz. Mana unga e'tibor qo'yinglar mana. Xo'sh, buni narxini demak aniqlab bilmadik hozirda. Boshqalarga o'tib ketaveramiz, xudo xolasa. Voy, buqalar qanchadan bo'ldi? 25. Demak, yirik buqamiz 25 million so'mdan haydilayotgan buqalarimizdan. Yemlangan buqamiz bu. Qancha so'radilar? 21. Demak, 21 million so'm bozor narxi berdi mana. 21 million so'm bozor narxi bergan, demak, berilmagan. Xolasizlar, xohlovchi suyadi, o'zi tayyor bu. Bunisinichi? Sizdan emas. Demak, buqaga qiziquvchi akalarimizga demak, anchagina serob bozorimizga. Buqalar bugun anchagina serob deganimiz mana kurgavoy. Mana serob bu shpritsetni atrofiga to'liq buqalar. Hammasi buqa. Demak, bular taxminan 300 kilo, 400 kilo atrofidagi buqalarimiz bular. Narxlari qanchadan bular? 2,5. Ikkitasi 9,5 million so'mdan. Savdo bo'libdi shuning narxi. Demak, 9,5 million so'mdan savdo bo'layotgan buqalar. Bo'yibasi 1,20 dan sal oshadi, 25 ga yetmaydi. Keyingi ikkitasi, uchtasi demak, bular 1,25 dan sal oshadigan buqalarimiz. Ularni qanchadan baho beribdilar? 10,5. Xo'sh, mana unisiga 14,5, keyingisiga 13,5 million so'm bozor narxi bergan, demak, berilmagan. Keyingisigachi? Ha? Sizlardan emasmi? 14,5. Xo'sh, demak, keyingisiga 14,5. Mana. Bu yoq tomon, anchagina yiriroq, ular sal maydaroqlari, shunaymi? Ular. Mana bu qolarimiz. Buni qancha so'radilar shu maydaroq? 12 million. 12 million? Demak, 12 million so'm bozor narxi. Demak, men aytishimcha, o'sh bu akamizga любой vaqt telefon qilinglar, hamma vaqt buqa bo'ladi mana shu akamizga ham demak. Hamma vaqt buqa bo'ladi mana shu akamizga. Mana buqalarimiz umumiy ko'rinishi. Anchagina serob bu akamizga u yoq tomondan o'tib ko'rish sharoiti mana bunaqa buqalarimiz bu yerda o'tishga ham o'sh demak. Xo'sh, telefon nomerini aytamiz bitta xo'jayin. 90lik aka. 90lik mana shu akamizga tegishli. Mana. Rossiyaga salom olsin, Jahon Qodirov. Demak, qayer qarabayrlarni oling. Aha, oldi. Telefon nomeri aytdi. 90lik. 90lik. Hozir 406 4655. 4655. Hamma vaqt telefon qilinglar akamizga, hamma vaqt buqa bo'l. Suyiladigan ham bor, boqiladigan ham bor shu akamizga demak.